Qishda isiydimi axir? Shunday sarafon tutamanda mana shuni oralaridan sovuq kiradi. Shamol uyda, shamol o'ynaydi, ikki uyda shamol degan narsa o'ynaydi. Pardalar o'ynaydi. Izg'irin sovuq kiradi. Men shuni tashqarida yotgandek bo'laman. Nervdan, boshmiyadan kasalman. Shunday yuzlarim ishib ketadi-da, shunday ishib ketsa ko'chaga chiqolmayman. Xo'jayingiz yo'q, ha? Xo'jayinim yo'q, men boqaydiganim ham yo'q, Nechaga qaraydiganim ham kirdi? yo'q. 16ga kirdi bolam. Mana shu uyda yashaysizmi? Ha, shu yerda ikkalamiz yashaymiz. Yashab bo'ladimi shu uyda? Sizlar yashab bo'ladimi? Ona, men bo'lmasam ham deyapti, o'zi gruppa nogironi ekan. Men mayli erta o'lib ketsam qaytadi deyapti-da. Mana shu bolam uchun qilib beringlar, bolam o'zi qolib ketmasin deyapti-da. Yaxshilar, menga yordam beringlar. Mana shu bolam uchun men bolamning uy panoh qilib ketayin, men arqamga qarab ketmay. Men o'zi yarimjonman, men yuragim ham kasal bo'ldi ochlikdan, yo'qchilikdan. Ustiga kiydirolmadim, ko'chani ko'rsatolmadim, elga qo'sholmadim. Yordam Xudo xohlasa beringlar. bo'ldi. Xudo xohlasa yaxshi Iltimos bo'ladi. sizlardan yordam Bo'ldi, yaxshi bo'ladi. Xudo bo'lmaydi xohlasa qilamiz. menga. Qilamiz. Mana shu uylarimiz zo'r qilib beramiz. Jannatdan bir qasr deb nomlangan navbatdagi uyimiz mana shu opa sizlarniki bo'ladi. Mana shuncha ko'rganingiz shu yerda qoladi, xudo xohlasa. Uylarni zo'r qilib bitirib beramiz hozirchon, ha, xudo xohlasa. Kimni ko'nglida bo'ladigan bo'lsa, ozroq yordam qilaman deydigan bo'lsa, opamizni kartalarini pastga описание ga yozib qo'yamiz. 2 kun, 3 kun turadi. Ko'pga qo'ymaymiz. 2 kun, 3 kun turadi. Shoir opa, nima bo'lib chiqadi dedingiz? Toyqulova Shoira Egamova bo'lib chiqadi. Toyqulova Shoira Egamovna bo'lib chiqadi. Sizlarga ishonaman. Siz bilan birgalikda mana Dashtaboddan, Zomindan jannatdan bir qasr deb qarang, zo'r qilib uylar bitkazib, mehrli insonlarimizga topshirib beryapmiz. Berdik, ha. Bularnikini ham mana shunday topshirib beraylik. Sizlarni yaxshi ko'raman. Bo'ladi, zo'r bo'ladi. Qilib beramiz, xudo xohlasa. Mayli, yig'lamang.